Assalomu alaykum, hurmatli Surxon Stroy YouTube kanali a'zolari hamda bizni kuzatib boruvchilar. Mana bugun Surxondaryo viloyati Qiziriq tumanidagi bitta uyimiz bitdi. Гибкий камень fasad oboylarimiz Qiziriq tumani Kunchiqish mahallasida. Ya'ni Budyonni. Uyimiz ham 200 kvadratli uy bitdi. Kun botib qoldi, shunday bo'lsa ham bir syomka qilib ketaylik deb keldik. Ustalarimiz yakunlashgan ekan. Bu fasonimiz ham trenddagi fasonlardan bo'ldi, 3 xil rangda. Sariq, серый, qora. Цоколь larini ham qora qilib ishlab berdik. Uyimizni oldi qismi kimga mana shunaqa fason ishlari zarurat bo'lsa, bemalol pastda ko'rsatilgan telefon raqamlariga murojaat qilasiz. Butun Surxondaryo bo'ylab xizmat qilamiz. Kelishilgan holda. Narxlarga keladigan bo'lsak, 85 ming, 90 ming bo'lyapti. Kattaroq kvadratli объем lar bo'lsa, yana ham kelishilgan holda. Xohlagan fason, xohlagan цвет ingizda qilib beramiz. Fasonlarda hech qanaqa problema yo'q, muammo yo'q. Xohlagan rangingiz, xohlagan fasoningizda qilib beramiz. Bu esa uyimizni chap yoni ko'rinishi. Juda chiroyli chiqdi. Uyimiz ham kattagina uy. Hozir orqa taraflarini ham ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'ying, like bosib. Mana shunaqa ishlarimizni birinchilardan bo'lib ko'rib borasiz. Bu esa uyimizni arqa ko'rinishi. Orqa tarafidan ko'rinish jihati. Chap yoni orqasi. Shu fasonimiz shu yil xudo xohlasa trendda. Mana shu fasondan bir 10 talar uyni qildik. Hammaga yoqib turibdi, shuning uchun shu fasonda ko'proq foydalanyapmiz. Chiroyli ham chiqib turibdi, ko'rib turganingizdek. Bu esa uyimizni o'ng tomon ko'rinishi. Do'stlar, kanalga like bosib qo'yasiz, obuna bo'lib qo'llab tursalaringiz xursand bo'lardik. Kimga shunaqa fasadlar kerak bo'lsa, bemalol pastda ko'rsatilgan nomerlarga murojaat qilasiz. Manzilimiz Surxondaryo viloyati Qiziriq tumanida ishlab chiqaramiz. Butun Surxondaryo bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bu uyimizni oldi ko'rinishi. Hammaga rahmat e'tibor uchun. Yana bir bor kanalimizni qo'llab turingizlar. Rahmat e'tiborlar uchun.